Yuring endi manidan yuramiz. Mana o'tloqdan yuramiz. Da? Da. Oy, oy. Yaxshi ekan? Gullari qayda ekan? Qani gullaring? Iya, qani? Yuraver endi mashinadan yuraveraylik. Ji? Bibi. Papa. Mama. Mama. Buva. Bobo. Voy, ana. Voy. Yo, unaqa yulmagin, prosta ko'rgin. Yo, yo, yulmagin, o'g'lim. Помахай ручками. Поцелуй сделай. Не трогай это, не трогай. Это нельзя, это бзвоб китад. Пошли.